Bolaligim uchun ota-onamga kattakon rahmat demoqchiman, chunki ular bolaligimni juda ham bir beg'ubor, har doim har kunimiz bayramiy kayfiyatda o'tardi. Va biz ikkita farzandmiz, oilada akam bilan men va o'sha akam bilan ikkalamiz har doim yozgi ta'tilda butun dunyoni kezib kelishga yordam berganlar. Misol uchun hamma oromgohlarda bo'lganmiz, Rossiyani oromgohlarida, Belarusiya, Krasnodar deysizmi, Qora dengiz, hamma joylarni ko'rib kelganmiz akam bilan. Ota-onam borligicha harakat qilishgan kunimizni, har kunimizni bayramga aylantirishga. Onam butun umrlarini o'sha Karsaqo'lan jamiyatiga o'zlarini bag'ishlaganlar. Faqat yaxshilik bilan undashganlar, faqat insonlarga yaxshilik qilsam, insonlarni o'sha muammolarini yechsam, men shu bilan hozirgacha shu kungacha shu bilan yashab kelardim. Onangizdagi qaysi bir o'zingizga yoqadigan, qadrli degan, hurmat qiladigan fazilatni olgansiz? Lekin bilasizmi, har doim shu bo'yicha men urushaman ularni, men aytdim, siz juda ham o'zingizni qurbonlik qilib yuborasiz insonlar uchun. Bu noto'g'ri deyman, lekin baribir shu fazilatlarni men aynan shuni ko'chirib olganman o'zimga. Chunki faqat atroflar, yaqinlarimiz uchun, biz uchun, o'sha Karsaqo'lan jamiyatlar uchun yashab beradi. Lekin o'zlariga umuman e'tibor qilmasdan, sog'liqlariga e'tibor qilmaylar, shu narsadan ozgina siqilib qolaman, lekin aytamanki, o'zim ham shu fazilatlar bo'yicha men juda ham onamga o'xshab ketyapman. Yillar o'tdi. Siz ham onasiz, farzandlaringiz bor. Umuman dilbandlar tarbiyasida Ra'no Shodiyevaning o'z usuli bormi? Yo'q, hech qanaqa usulim yo'q, lekin oilada ona sifatida men juda ham qattiq qo'lman. Farzandlarimni tarbiyasiga juda qattiq turaman. Endi ikkita o'g'il bolani o'rtasida erkatoyimiz bor, qizimiz, lekin baribir shunga qaramasdan ham qiz bola, qiz bolaga baribir qattiqroq qarash kerak, e'tiborliroq bo'lish kerak. Ertalab tepasida turaman, turdingmi, turmadingmi deb haligacha, misol uchun farzandlarim aytadi, bo'ldi, hali 5 minut vaqtimiz bor, o'zimiz turamiz. Xavotir olmang, oyijon deyishadi, lekin baribir mana shu 10 minut oldin ularni tepasida turib olaman. Turinglar deb. Yoqmaydi ularga. Ularga albatta yoqmaydi, chunki baribir 10 daqiqasi hali bor, ularni uxlab olish xohlaydi yosh. Lekin shunga qaramasdan ham ozgina shu narsaga qattiqroq turaman. Hozirgi kunda men asosiy tarbiyani ayniqsa kichkinam bilan xo'jayinimga topshirib qo'yganman. Adaki o'sha ertalab maktabga borishlarigacha, kechki payt maktabdan kutib olish, darslarini tekshirishga to'g'ri xo'jayinimga topshirib qo'yganman. Ra'no opa, yana bir shunday bir gap borki, umuman har bitta oilani o'z qonun qoidasi bor. Sizni ham oilangizda shunaqa bormi, bir yozilmagan qonun qoidalar, hamma lekin amal qiladigan? Biz uchun juda muhim narsa, misol uchun kechki ovqatda hamma yig'ilib ovqatlanish. Bir dasturxon atrofida yig'ilish. Afsuski, bu narsaga imkoniyat kamroq bo'ladi, ayniqsa shaxsan menda. Chunki syomka jarayonida bo'laman, o'sha boshqa davlatlarga ketadigan vaqtlarim bo'ladi va har doim dasturxon atrofida ular bilan birgalikda o'tira olmayman. Lekin bilamanki, oilam har doim birgalikda o'tirishadi va bu bizada qonun qoida. Endi oilamda ko'proq aynan mendan farzandlarim, o'zim, hattoki onam ham, xo'jayinim osh qilib berishini iltimos qilishadi. Shunaqa deyishadi, oshing shirin chiqadi. Bo'lmasa oshni kech o'rganganman. 30 yoshimda osh damlashni o'rganganman. Lekin hamma ovqat qilishni bilardim, hamma mantı deysizmi, dimlamanmi, farqi yo'q, ovqatni juda yaxshi qilamanman, shirin chiqadi. Lekin o'sha oilam men qilgan oshimni juda ham yaxshi ko'rishadi. Farzandlar tarbiyasi, Ra'no opa, ijoddan tashqarida bugungi kunda imkoni cheklangan yoshlar va bolalar markazining rahbarisiz. Bu dargohga kelishingiz qanday bo'lgan tarixi? Markazga kelishim albatta bu narsaga o'zi xayriya yo'nalishida ishlashim, bunga albatta yana onam sababchi bo'lganlar.
Ман ничи ил авал озимни шахсий хайрия фондим бор эди. Бу айнан карсақов ва кўзи ожиз карсақовларга йўналиши бўлган ва улар билан жуда узоқ йил давомида ўзимизни консерт дастурларимизни тузганмиз карсақов гуруҳи билан. Бутун дунёни кезиб чиққанмиз, ҳар хил халқаро фестиваллада қатнашганмиз, биринчи ўринни олиб келганмиз. Ва 10 йил давомида шу нарса билан шуғулланганман, актёрлик маҳоратини дарс берганман. Карсақов боллага айрим сабаблар учун ёпишга тўғри келди ва ижодим жуда ҳам бир қизғин пайтда бўлиб қолди ва ёшлар иттифоқидан бир таклиф тушди. Мана шунақа янги марказ очиливатди. Бу президентимизнинг такликлари билан очилган марказ. Ва ўша ёшларимиз, имконияти чекланган ёшларимизга ким эътибор қилади, ким шуғулланади деганларида ва айнан шу марказ очилди ва мана ўша раҳбарлик сифатида таклиф қилишди. Бундан энди бирданига рози бўлдим, чунки баъзи ҳам бу юнолишда қанақадир озгина бўлса ҳам тажрибам бор. Олиб борганман. Энди қийинчилик бўлган нарса, айнан бу марказда болалар ва ёшлар ва уларнинг ота-оналарини қабрлаб олганмиз. Ва бундан ташқари мен энди фақат карсақов ва кўзи ожиз карсақовлар билан ишлаганим учун шу юнолишда энди тушунчам борди. Анча-мунча. Лекин бу марказимиз айнан 50 та тоифали нагронлиги бўлса, ҳаммасини қабрлаб олганмиз. Ўтта кўзи ожиз, карсақов, ақли заиф болажонлар ва ДЦП болалар. Ҳаммалигиси қўшиб олганда ва бу юнолиш мен учун жуда қийин бўлди, чунки ҳар биттасини устида ишлаш керак бўлди, ҳар биттасини юнолиш ўрганиш керак. Ва марказимиз ҳозир 3 йилдан бери фаъолият этса, айнан шахсан ўзим 4 йилга яқин буни устида ишлаганман. 1 йил ўзим бир кичкина гуруҳ билан шу марказни яратдик ва асосий гуруҳ мана ҳозирги кунда 30-дан ортиқ ходимларимиз бор. Вилоятдан ҳам ҳар битта ходимларим, координаторларимиз ишлайди. Вилоятларимиз ҳам жуда ҳам яхши иш олиб боряпти, жуда яхши лоиҳаларни амалга оширишяпти. Ҳозир маркази ичида биз типография очдик, кўзи ожизлар типографиясини фамилия томонидан ва грант асосида биз ҳозир тикув цехларини ҳам очганмиз, имконияти чекланган аёлларимиз учун, қизларимиз учун. Қанақа йўл тутасиз ёки қанақа усулларингиз бор? Қанақа улар билан ишлайсиз? Ўзингиз методларингиз ҳам борми? Албатта, ҳар бир ўша имконияти чекланган инсонга борганингизда ўзини тартиблари бор. Гаплашмасангиз, мисолан, кўзи ожиз билан сиз юзма-юз туриб гаплашишингиз керак. Ўзингизни таништиришингиз керак, кимсиз, қайдансиз, чунки сизни билиш керак, кўрмайди-ку сизни. Мисолан, эшитмайдиган инсоннинг олдига энди карсақов тилини мукаммал билганим учун мен уларни тилида гаплашаман. Коляскада ўтирадиган инсонларимиз бўлса, уларни олдига келганимда тиз чўкиб, юзма-юз, кўзга-кўзга қараб гаплашаман улар билан. Ҳар битта инсон билан гаплашганингизда ўзига ўша қанақадир подходи билан ёндашингиз керак. Буни албатта ҳар бир инсон ўзини устида ишлаш керак. Қайсидир касби эгаси ишингизга. Мисол учун, ҳозирги кунда бизда яна битта юнолишимиз бор. Бу булёзный эпидермолиз, дети бабочки, капалек боллар ва уларни жуда нозик терисі бўлади ва уларга қаттиқ тийиб бўлмайди. Уни ҳам мисол учун шу болажонларга олдига боришдан олдин биринчи мен шу касалликни тўғрисида ўқиб оламан. Ўқийсиз эринмасдан? Эринмасдан ўша бутун ҳам маълумотини оламан мен. Маълумотини олиб, ўқиб, қанақа бу инсонлар билан гаплашиш керак, қанақа яқинлашиш керак, тийиш мумкинми, мумкин эмасми деган ўзимга-ўзимга савол бериб, саволларимга жавоб топганимдан кейин улар билан мулоқотга тушаман. Рано опа, санъат оламида ўз ўрнингизга эгасиз, раҳбарсиз. Қай бирида кўпроқ завқланиб, мароқ билан ишлайсиз? Биласизми, бу саволингиз
Javobi qiyin emas. Javobi oddiy. Albatta zaf qoladigan ishim bu mani o'zim ijodim. Ijod bu chunki endi ijod bu mani masamkin. Umuman nafas oladigan narsa. Ijodsiz men umuman hayotimni tasavvur qila olmayman. Ijodim bo'lmasa men bu ishimni ham ipla olmayman. Chunki ijod menga ilhom beradi, kuch beradi menga. Yana ham hayotga nimadirligi intilishga yordam beradi. Va albatta ijodim orqali aynan shu yo'nalishim ham o'zini o'rnini topdi. Balkim Ra'no Shodiyeva bo'lmaganimda, balkim shu markazim shu darajagacha kelmasdi. Baribir ham shuni ijodimni o'rni qotdi. Ikkala soha bir-birini to'ldirib ketar ekan-da, shunaqa desak bo'ladi. Yo'q, asosiy ijodim to'ldirib ketadi hamma narsani. Ijod men uchun birinchi o'rinda, nima boshqa qat'iy nazar, balkim kimdir mendan xafa bo'lishi mumkin, lekin bilamanki, hattoki men shu insonlarni oldiga borganimda, aytishadiki, ijodingizda shamiy iltimos deyishadi. O'sha imkoniyat cheklangan yoshlarimiz ham ijodingizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Sizning rollaringiz bizga ilhom beradi keyingi ishlarimizga va hayotga qadam bosishimizga. Balkim o'sha ijodim ham ularga xuddi nima desamkin, dori sifatida. Bu ham bir oziqa ular uchun. Har bitta rolingiz o'zgacha bir olam. Hammasi bir-biridan buni ichida. Chunki buni ichida biz yashaymiz, o'zimizni o'tkazib yuboramiz. Siri nimada shuni? Mehnat, katta mehnat turibdi. Avvalambor, birinchi bo'lib. O'zidan o'zi bu narsa paydo bo'lib qolmaydi. Va har bitta men kechani o'zida ham o'sha syomkada yoshlarimizga ozgina balki mendan xafa bo'lishgandir, bilmayman-u. Lekin ustozlarimiz ham xuddi shunaqa bizni tarbiyalashgan. O'sha o'ynagan rollarini, o'sha o'ynagan epizodini men tanbeh qilib urishganman-da. Nimaga bunaqa qilding? Nimaga vaqt bo'lmadi, bunaqa bo'ldi, cho'zilib ketdi degan bahonalar ko'payib ketdi-da. Men aytdimki, bu bahona. Sen avvalambor ijod qilishing kerak. Sen avvalambor shu obraz, ya rejissyor senga bergan obrazni yashab berishing kerak. Sen bu narsani izlamasdan, o'ylamasdan kadrga kirding va shu o'sha obrazni yaratding va juda ham ko'p xato qilib qo'yding dedim. Misol uchun men bo'lganimda men bunaqa narsa qilmasdim. Men borib izlab kelardim. Misol uchun bilasan-ku qanaqa obraz yaratayotganini. Men boshimni o'tkazmaganman deydi. Men aytdim, boshingni o'tkazishing shart emas. Agar bu narsani o'rgansang, ko'rsang, internet zamoni ustozlar bor atrofingda, yaqinlaring bor atrofingda, ular bilan suhbat qilsang, gaplashsang, albatta shu o'sha topa olmagan narsalarni albatta topa olasan deyman. Masalan, siz o'zi qanaqa izlanasiz, nimadan ilhomlanasiz? Bu baribir birinchi bo'lsa ssenariy. Ssenariy ilhomlantiradi. Va buni tegi narsani izlaysiz. Yo'q, ssenariyda yo'q savollaringizga javoblarni o'zingiz topishga harakat qilasiz. Misol uchun kamida 100 ta savol berishingiz kerak. Aynan shu obrazingiz haqida. Kim, qanaqa, qatdan, ota-onasi, aka-ukalari bormi, yo'qmi degan narsalarga men siz savolimga javob topaman. Agar javob top ssenariyda javob topa olmasam, rejissyorga murojaat qilaman. Rejissyorni qiynatib tashlayman men, lekin o'zda odatim bor. Juda ko'p savol beraman rejissyorlarga. Nimaga, qanaqasiga, nima uchun bunaqa bo'ldi? Menga agar javob top bera olmasalar, biz birgalikda shu narsani izlaymiz. Va balkim shu javoblar, misol uchun, tomoshabinga kerak emasdir. Chunki bu narsa ko'rinmaydi, lekin o'zim uchun kerak. Ra'no opa aktrisasiz, rahbarsiz. Shu bilan birga oilaning sevimli, mehribon onasisiz, suyukli yorisiz. Mana shu hammasiga boya yuqorida aytib o'tganimizdek, o'zingiz shaxsan kuchni qayerdan topasiz, qayerdan olasiz?
Avvalom bo Xudodan. Oilangizdan. Oilangiz sizni qo'llab-quvvatlamasa, albatta hech narsaga erisha olmaysiz. Faqat yuragingizda to'liq dardlar bilan yurasiz. Baribir har bir aktyorni, san'atkorni dardi bo'lishi kerak. Bu dard ham qattan paydo bo'ladi. U har bitta o'sha hayotingizda o'tkazayotgan voqealarni ichingizdan o'tkazishingiz kerak. Albatta bu oilam yordami bilan hamma narsa, yutuqlarim, hamma yutuqlarim. Endi men kino olamiga kichkina paytimda kirgan bo'lsam, albatta ota-onam yordami bilan, mani buvijonim, chunki hamma qarshi bo'lgan aktrisa bo'lishimga, faqat buvijonim meni oxirgi ular nuqtani ulab qo'yganlar. Akamlar, kenimlar, keyin turmushga chiqqanimdan keyin mani turmush o'rtog'im, farzandlarim, agar bular menga o'sha dalda berib, meni yonimda turib bermaganda, men shu darajagacha albatta erisha olmasdim hech qachon. Rano Shodiyeva Yangi yil bayramini qanday nishonlaydi? Biz bu narsaga juda ham katta bir tayyorgarlik qilamiz. Albatta, bu katta bozorlik, uylarni yasatish, hattoki shuni ham biz har yili qo'shimcha yana o'yinchoq ola olamiz. O'yinchoq, uy bezatishda va har yili uyimiz shu narsaga to'lib ketadi. Mazza qilasiz? Mazza qilaman, aynan uyimni mana shu chiroyli ko'rib, aynan yangi yil farzandlarim uchun qanaqadir yangi yil kayfiyat bag'ishlagim keladi. O'shuncha aynan uy bezatishda asosiy o'zim ko'proq harakat qilaman. Va bu narsaga endi kichkinam juda ham harakat qiladi yordam berishga. Endi afsus kichkina hali chala chulpa qilib oladi-yu. Lekin uni ketidan keyin to'g'irlaymiz. Va o'sha katta o'g'lim bilan birgalikda. Afsuski bu yil endi yangi yilni uyda kutmayman. Nega? Endi ijod safarida bo'laman men. Va xudo xolasi nasib qilsa, farzandlarim, oilam yonimga kelishadi va biz boshqa davlatda bo'lamiz, lekin men ishda bo'laman. Iloh, mana shu jarayonlarda aslo charchab qolmang. Yangi yil bayrami o'sha siz aytgandek o'sha muvaffaqiyatli, yangi-yangi baxt, omad olib kelsin. Umuman nima deb o'ylaysiz? Ayolning baxti nimada? Insonlar mehrini ayamasin hech kimdan. Chunki men onalar keladiki, men bu ishga bordim, taqillatdim. Menga hech kim javob bermadi. Yoki o'tga bordim, meni hech kim tinglamadi, meni hech kim eshitmadi. O'sha insonlarimizga aytmoqchimanki, vaqtingizni, mehr Hayotning tashvishi kiftida turar, har ne olov uning taftida turar, bolam deb yuragi kaftida turar, dunyoning eng go'zal hayrati ayol, asli momo havo, ishqidan bunyod, har bitta yurakni eta olgan shod, u bilan xonadon, faizli yu obod, dunyoning eng go'zal hayrati ayol, yana baxtli ayollar safida ko'rishguncha, ayollarimiz, onalarimiz bor ekan, har qanday bayramimiz ko'ngildagidek faizli o'tadi. Bayramingiz muborak bo'lsin.